Amaki, oshirasiz bilan. Nimaga oshirasiz bilan? A shu yerda o'g'li stressga. Bular boshqa taqatmoq kerak. Qo'ymaydi qo'yma. O'z o'yima. Asalim, ozgina tezroq harakat qilishimiz kerak edi. Ko'chada очередь ko'payib ketdi. Hozir odam kelsa, hammamizni o'ldiradi, tushundingizmi? Vo. Alo. Onangim. Hamsoya, o'g'lim siz tarafga qarab qochibdi. Katman patman bilan urib saqla. Ada, amaki, nima qilay? Kasbim shunaqa. Bunga qaranglar, nima qilayman hozir buni? Man nima qilay? Qo'ying, urmang. Buni o'ylantirasiz, keyin kallasi ochiladi, hamsoya. O'ylantiring buni. O'ylanasanmi? Nima? Nimaga? O'qiyapti. Iloyim yaxshi bo'lsin. Ha. Rahmat sizga, rahmat. Man aytdim, o'ylantirsangiz qulog'ingiz tinchiydi dedim. Dadajon, men ketaman. Ha, nima bo'ldi? Tinchlik? Onam uyiga ketaman. Ha, nimaga urdimi? Yo'q. So'kdimi? Yo'q. Ha, nima qildi? Hech qilgani yo'q. 2 kundan beri makiyaj, прическа, makiyaj, прическа. Sog' bo'lasizlar. Ketinglar, to'xtang, hali yarmini bo'lganim yo'q-ku. Hamsoya, bachangizni kallasiga tepsa maylimi? Teping.